Afandi yo'lga ketgan ekan, oldindan shunaqan chiroyli kuchukcha chiqibdi. Kuchukchani olib uyiga boribdi. Uyiga borib zvonokni bossa, xotini eshikda ochibdi. Afandi aytgan ekan, "Natash, bu meni maymunim" desa, afandining xotini aytgan ekan, "Jonim, bu maymun emas-ku, itku" desa, afandi aytgan ekan, "Bilaman itligini" debdi. "Itimga seni tanishtiraman" deyarmish. Shoir redaksiyaga kelib, o'zlarini yozgan she'rlarini bersa, redaksiyani nachanligi kitobchani bir boshdan o'qib chiqib, keyin shoirga qarab aytgan ekan, "Bu she'rlaringiz" debdi, "yana biron kishi o'qiganmi" debdi. "Biron kishiga buni o'qib berdingizmi" desa, afanda aytdi, shoir, "Yo'q, hech kimga o'qib berganim yo'q" debdi. "Nimaga bo'lmasa ko'zlaringiz ko'karib ketgan" deyarmish.